Assalomu alaykum, qadrdonlar. Mana, kechasi hojatxonaga ko'p qatnash va peshobni to'liq bo'shatolmaslik, ya'ni prostata bezi adenomasi kasalligini operatsiyasiz ham davolash mumkinmi? O'zi kimlarni operatsiya qilish kerak va kimlarni operatsiya qilish shart emas? Shu mavzuda Doniyor aka Ibragimovich bilan bugun suhbat qiladigan bo'ldik. Mana, YouTube kanalimizda judayam ko'pchilik kommentariyalar bo'limida yozishadi, operatsiya shartmi, o'zi kimlarni operatsiya qilish kerak degan savollar bilan. Aynan shu savollarga bugun to'liq va batafsil javob olamiz, xudo xohlasa, Doniyor aka. Inshaalloh. Assalomu alaykum. Ha, albatta, ba'ziga bemorlarni operatsiya qilmasdan davolash kerak, Dostonov. Ha, masalan, operatsiya qilmaydigan bemorlarni guruhiga bemorlarda shikoyatlar bo'ladi. Masalan, siydikni bosimi pasayganini his qilyapman yoki kechasi 2-3 martadan 4 martalab hojatxonaga chiqyapman. Hamda o'zimni taxminim bo'yicha qovuqda qoldiq siydik qolyapti deb o'ylaydi. Bunaqangi bemorlarni birlamchi tekshiruvdan o'tkazish kerak. Birlamchi tekshiruvdan o'tkazganda quvug'ida qoldiq siydik ko'p miqdorda qolayotgan bo'lsa, prostata bezi o'sib, gramm bo'yicha, hajm bo'yicha juda yam kattalashgan bo'lsa hamda kechasi 3-4 marta chiqishini davolasa dori bilan, endi unda effekt bo'lmasa agarda, chunki yerda mexanik to'siqlik bo'ladida. Masalan, bir ariqqa kattagina toshni tashlasak, shu mexanik to'siqda nimadir jism bilan shu yo'lni to'sib qo'ydingiz. Endi bu yerda prostata bezidan o'sib chiqqan to'qima siydik yo'liga o'sib, uni mexanik to'sadida. Endi bu mexanik to'sgan narsani hech qanaqangi dorini kuchi yo'qki, uni kengaytirib ochgani. Prostata bezini hajmi kattalashib ketgandan keyin mana bu biz berayotgan dorilar qovuqni muskullariga, ana shu prostata bezini orasidagi muskullarga ta'sir qiladida, siydik kanalni ochish kerak. Lekin erta hajm jihatdan kattalashib, yo'lni to'liq to'sgan bo'lsa, aynan mana shu bemorlarda 100% operatsiya qilish kerak. Nima uchun 100% operatsiya qilish kerak bu bemorlarda? Quvug'ida qoldiq siydik qolyapti, kechasi 3-4 martalab chiqyapti hamda peshob bosimini pastligini o'zi sezyapti, biz ham o'lchab ko'ramiz tekshiruvlarda. Agar hammasi shularda uchalasi, mana shu uchta narsaga e'tibor berib olsa, qovug'ida siydik qolishini hissi, prostata bezini kattalashib, ishib, hajm jihatdan o'ta katta bo'lishi va quvuqda qoldiq siydikni qolish, kechasi 3-4 martadan yana hojatga qatnash bo'ldi, mana shu shikoyatlar to'liq bo'lsa hamda tekshiruvlarda ham shular tasdiqlanib, hammasi shunday bo'ladigan bo'lsa, ha, bu bemorlarni to'liq operatsiya qilish kerak. Albatta, PSA tekshiruvini qilgan holatda, PSA tekshiruvi yaxshi normada bo'lsa, operatsiya qilish kerak bularni. Shu PSA tekshiruvi haqida gapirib o'ting, sodda qilib, odamlar tushuna olsin. Bu PSA tekshiruvi qanday qilinadi? Misol, qon topshiradimi yoki siydik topshiradimi va u PSA analiz o'zi nechi bo'lishi kerak va nechidan yuqori bo'lsa, u nimani anglatadi, shu to'g'risida. Bu prostata bezi spetsifik antigeni deyiladi. Prostata bezini bu analizida o'zi normada 0,1dan hamda общий свободный, erkini bog'langani bo'ladida. Xullas, 4gacha deb olsak bo'ladi, normasi shunaqa. Endi 4dan yuqori bo'lsa, ba'zi bemorlarda 4,5 yoki 5,5, bu juda yam kichkina ko'tarilish, bu ozginagina shamollashni hisobiga ham bo'lishi mumkin. Lekin ba'zi hollarda, onkologik holatlarda bu ko'rsatkichlar juda yam ko'tarilib ketadi. Masalan, 25, 30, 40, hattoki 100gacha bo'ladi. Biz aytamizki, bularda katta ehtimol bilan onkologik kasallikka chalinib bo'lgan. Ya'ni o'sha PSA tahlili oldin 4 bo'ldi, 6 bo'ldi, 10 bo'ldi, biz tekshirmadik. Shikoyatlarimiz turibdi bizda, tez tez hojatga borish, borganda hojatxonada ko'p vaqtlar ushalib qolish, hojatxonaga kirib chiqib, yana 15 daqiqa, 20 daqiqada yana yugurib kirgisi kelib yoki siydikni yaxshi tutolmaslik, mana shikoyatlar bilan ko'p yurdi, ko'p yurdi. Bemorda shikoyatlarni orqasidan infeksiya qo'shiladi, quvug'ida tosh paydo bo'lishlari qo'shiladi va shular bilan birga prostata bezidagi shu PSA antigeni ko'tarilib borishni boshlaydi. Mana shuni agar vaqtida davolasa, bu analizlar joyiga tushadi oddiy dorilar bilan. Lekin mana shunaqangi 30, 40, 50 qilsa, bu katta ehtimol bilan bu onkologiya haqida gapirish kerak bo'ladi. Bunaqa paytda bu operatsiyalar tavsiya etilmaydi. Bu operatsiyani boshqa turiga o'zgartirish kerak, ya'ni prostata bezida o'sha onkologik o'choq boshqa a'zolarga tarqamagan bo'lsa, to'lig'icha prostata bezini olish kerak. To'liq olish kerak. Ya'ni o'sha a'zo yo'q, muammo yo'q, lekin peshob yo'lini boshqatdan tiklab chiqish keladi. Bu operatsiyalarni qilsa bo'ladi albatta, birinchi, ikkinchi darajalarda, lekin уже aytaylik, boshqa a'zolarga tarqab bo'lgandan keyin endi unda tibbiyot ojiz. Demak, PSA analiz 4gacha ko'rsatsa, bu norma hisoblanadi. 4dan yuqori bo'lsa, onkologiyaga shubha bor deb qaraladi. Shubha bor. Uni tekshiruvlar qilish kerak. Tekshiruvda onkologiya chiqdi degani ham bu davosi yo'q degani emas. Demak, u faqat bu Milep usulida emas, boshqa usul bilan uni davolash kerak bo'ladi. Ha, xuddi shunaqa. Milep usulida prostata bezida adenomani olinsa, endi u onkologiya aniqlangan paytda prostata bezi to'liqligicha olinadigan bo'ladi, demak. Shunday, prostata bezini to'liq olib tashlash kerak bo'ladi, agar onkologiya aniqlansa. Onkologiya aniqlansa. Ya'ni boshqa joyga tarqamagan holatida. Shunda olib tashlashsa, bemorda to'liq tuzalish, to'liq sog'ayishgacha olib kelish mumkin. Meni xabarim borki, sizni komandangizda prostata bezi rakini ham davolaydigan vrachlar bor, a? Ha, albatta, biz komandada prostata bezini hamda buyrak, siydik yo'llaridagi barcha xirurgik kasalliklarni davolash uchun yetarlicha moddiy texnik baza hamda kadrlar bilan ta'minlangan komandamiz. Xudo Demak, xohlasa. bu yerda, misol, sizni yoningizga kelib tekshiruvlardan o'tib, agar rak aniqlansa, boshqa joylarga borish shart emas, sizlarni komandanglarda. Albatta, ha, shart emas, lekin ba'ziga tekshiruvlar bor, masalan, haligi narx haqida ham juda qiziqku. Masalan, tekshiruvga keladida, aytaylik, biz aytganmiz, o'sha u birinchi videolar qilganimizda narx haqiqatda ham arzon edi. Keyin vodiyni narxi, Toshkentni narxi har xil bo'lganidan biz hamma yoqda narxini bir xil qildik imkon qadar. Lekin tekshiruvlarga kelganda shunaqa bo'ladiki, masalan, bir to'rtta, beshta tekshiruvlarni qildik, hammasi kerakli tekshiruvlar aynan. Endi shunda PSA analizi baland chiqsa bemorda, endi bu PSA analizi bo'yicha chuqurlashishimiz kerak, ya'ni prostata bezini kichik chanoq bo'shlig'ini MRT tekshiruvini o'tkazishimiz kerak. Agar MRT tekshiruvida biz yana ham prostata bezida уже analizda balandligini ko'rdik, MRT qilyapmiz, MRT qilganimizda prostata bezida yana ham shubha ko'payyapti, demak, endi bu prostata bezidan biopsiya olish kerak. Ya'ni namuna olish Namuna kerak. olish kerakda, gistologiya qilib tekshirish kerak biopsiya olib. Endi biopsiya olib tekshirdik, bunda ham yana ham yana yaqinlashyapmiz onkologiyaga, ya'ni onkologiya borgani sari tasdiqlanib boryapti. Endi buni PET KT degan, ya'ni umumiy organizmni kompyuter tomografiyasini qilib, mana shu onkologik jarayon prostata bezidan boshqa a'zolarga tarqadimi, yo'qmi, bu yanagi keyingi yana tekshiruvda. Bu tekshiruvni qilishdan maqsad o'sha prostata bezini to'liq olaylikmi yoki biz kech qolgan bo'lsak, uchinchi, to'rtinchi darajasi bo'lsa, unda faqatgina onkourologlar ximioterapiya yoki nur terapiyasi, radioterapiya, shu dorilar, darmonlar bilan mana shunaqangi muolajalarni o'tkazishdan boshqa narsa qilib bera olmaydi. Ba'zi holatlarda bo'ladi, onkologik kasallar operatsiya ham qilib bo'lmaydi, lekin bemor siymayapti. Onkologiya uni aytadi, tegmagin deydi, ximiyani beramiz, nurni beramiz, lekin bemor haqiqatda ham siymasligi mumkin. Shunda ham, shunaqa holatlarda keyin majburiy kirib siydik yo'lini ochish usullari yoki bemorga quvug'ini ostidan kateter qo'yib qo'yiladi. Bular haqiqatda ham butun umrga qoladi keyin. Bular endi oxirgi darajadagi amaliyotlar, to'g'rimi? Oxirgi. Endi bizda keladiganlar aksariyati u PSA analizi yuqori bo'lmagan holatlarda kelishadi. Ha. O'zi bizda so'rashadi, analizlarni shu sizlarni klinikalarga borib topshirishimiz shartmi? Misol uchun, buxorolik bo'lishi mumkin, Navoiydan bo'lishi mumkin, ularga Toshkent yoki Xorazm uzoqlik qilishi mumkin, Farg'ona, Namanganlar. Endi shu birlamchi tekshiruvlar o'zi nimalar, nimalar, qanaqa analiz topshirish kerak va uni o'zi xohlagan klinikalarda topshirsa bo'ladimi, shu haqida ma'lumot Bo'ladi, bering. topshirsa bo'ladi. Man bundan oldingi gapim, aytganim, narxni oshishi masalasida mana shu, qarang, prostata bezini adenomasi bilan shikoyat bilan keldi bemor, lekin prostata bezi raki aniqlangungacha biz tekshiruv qilyapmizda. Shunda bemordagi tomografiyani bir marta emas, ikki marta qilinishi, operatsiyadan oldin namuna olish, biopsiya olish, bular ham operatsiya hisoblanadi. Bular bilan bemorlarda narxni oshishi o'z o'zidan kelib chiqadi, ya'ni bemor vaqtida shifokorga murojaat shifokorga qilmagan. Murojaat qilmaganidan qimmat to'lashni boshlaydi o'z o'zidan. Shunaqa, shuning uchun narxlar o'zgarishi tekshiruvdagilar bo'lishi mumkin, lekin hamma klinikalarda biz narxlarni operatsiyasini bir xil qilib qo'yganmiz. Buni hech qanaqangi Tekshiruvda agarda narxlar o'zgarishi mumkin, ya'ni tekshiruvni chuqurlashishi, yuzakilashishi holatiga qarab. Holatiga qarab, lekin operatsiyalar narxini butun respublika bo'yicha bir xil qilganmiz. Demak, Toshkentdagi narx bilan Farg'onadagi yoki Namangandagi narx bir xil. Bir xil. Operatsiya narxi. Operatsiya narxi. Faqatgina tekshiruvlarda bemordagi o'zgarishlarga qarab chuqurlashsak agar, ha, albatta 2 marta tomografiya qilish. Masalan, PET-KT degan tomografiya bor. Bu tomografiya O'zbekistonda, respublikada 3 ta dona klinikada bor xolos. Shuning uchun endi albatta u qimmat texnologiyalar bo'lgani uchun o'ziga yarasha narxi qimmatlashadi. Bu albatta bemorni o'zini sog'lig'i, kelajakdagi hayotini uchun shunaqangi sarflar bo'ladi. Demak, hozir mana PSA analiz haqida gaplashdik. Demak, PSA analiz bemorni holatidagi nima deydi, onkologiyaga o'tgan yoki o'tmaganligini aniqlab berar ekan. Bu PSA analiz topshirish uchun nima topshirish kerak? Qon topshirish kerakmi yoki peshob analiz topshirish kerakmi? Ha, PSA analizi uchun ertamanda choy ichmagan holatda, imkoniyati bo'lsa tishlarni ham yuvmagan holatda o'sha PSA analizini qon orqali topshirish kerak. Qon orqali topshirilganda aniqlanadi. Uni istalgan viloyat diagnostika markazlarida topshirsa bo'ladi. Ha, buni hozirgi savolingizda, masalan, bemorlar bizgacha yetib kelishi shart emas. Onlayn konsultatsiya qilish mumkin yoki uzoq masofadan turib konsultatsiya qilish mumkin. Uning uchun ana shu qarang, PSA analizini tekshirishini kerak birinchi o'rinda. Qon topshiradi. Undan keyin umumiy peshob tahlili, siydik tahlilini qiladi. Mana undan keyin prostata, buyrak, siydik yo'llarini to'liq UZIsi, buyraklarni, qovuqni hamda prostata bezini to'liq UZIsi hamda bu UZIda peshob qovuqda yana hojatxonaga borib kelgandan keyin yana tekshirish kerakki, qovuqda peshob yana qolyaptimi, qolmayaptimi. Bularni aniq ko'rsatkichi bilan tekshirsa, bemorni biz uzoqdan turib, masofadan turib, sizga dori bersak bo'ladi, yoki siz operatsiyaga kelavering, sizga dori ta'sir qilmaydi deb aytishimiz mumkin bo'ladi. Ha, unga qulaylik ko'rsatish darajasida pastda raqamlar qoldirib qo'yganmiz. Прямой raqam yoki WhatsApp nomer, WhatsApp nomerda Telegram ham bo'ladi. Bemalol o'zingizni nima deydi, hijolat bo'lmasdan telefon qilib, mutaxassislardan qanaqa analiz topshirish kerakligini yana bir bora so'rab, o'zingizni viloyatingizda analizlar topshirib, bu analiz javoblarini Telegram yoki WhatsApp orqali jo'natsangiz, demak, mutaxassislar aytib berishadi. Bu ancha qulaylik Bu bo'libdi. qulaylik bo'ladi, oson bo'ladi. Yana ham bemorlarda mana shu keyingi darajalarga kasallikni o'tib ketmasligini oldini olish mumkin. Albatta. Yoki operatsiyagacha bormasligini oldini olish mumkin bu bilan. Aytaylik, bemor prostata bezni oddiy adenomasi, hech qanaqangi onkologik kasalliklar yo'q. Biz tekshirib ko'rganimizda qoldiq siydik oz miqdorda bor, peshobni bosimi pasaygan, kechasi 3-4 marta, 5 marta chiqadi. Lekin mana shu bemorlarga biz avval dori berib ko'rsak, qoldiq siydik yo'q bo'lsa, peshobni bosimini oshganini o'zi his qilib, haqiqatda oshganini aytsa, kechqurungi uyqudan uyg'onib hojatga borishlari kamaysa, demak, bu kishilarni operatsiya qilinmaydi, dori darmon bilan yuraveradi. Aytaylik, 60 ga, 70 ga kirgan kasal 5 yillab, 10 yillabgacha dori darmon bilan yurish mumkin. Ya'ni bu xastalikdan odamni umri anaqa bo'lmaydi deganida, agar nazoratda tursa. Lekin ba'zida shunaqa bo'ladi, qoldiq siydik bor, kechasi hojatga qatnayapti, siydik bosimi pasaygan. Mana shu shikoyatlarni dori darmon bilan davolaganda ham qoldiq siydik qolishida Davom etsa, davom etsa, kechasi yana 3-4 marta hojatga chiqsa, напор o'zgarmasa, ha, siydikni bosimi o'zgarmasa, demak, bu bemorlar bo'ldi, operatsiyaga qoladi. Bu videomiz mana sizlarga manfaatli bo'lgan bo'lsa, mana Doniyor aka bilan yana ko'proq suhbatlar qilishimizni xohlasanglar, videoga layk bosinglar va bundan keyingi foydali videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'linglar. Va Doniyor akamizga yana qo'shimcha savolinglar bo'lsa, pastda izohlarda yozib qoldirsanglar, keyingi videolarda aynan sizni savolingizga bog'lab video qilishga harakat qilamiz. Rahmat kattakon vaqt ajratganingiz uchun, Doniyor aka. Doston aka, rahmat, salomat bo'ling. Rahmat. Qilgan ishlaringizdan Alloh rozi bo'lsin.